Qolmoqchimisan? Meni uyimdami? Shu yerda yashaysanmi? Bunday bezbet tulkini birinchi marta ko'rishim. Menga e'tibor berma. Sen burchakda turib olib menga qarab turibsan. Qanday qilib e'tiborimni tortmasliging mumkin? Tashqaridan qarab turishim mumkin. Nima tayyorlayapsan? Sabzavotli sho'rvami? Ha, yo xudo, kuyib ketibdi-yu. Kuyib ketgani yo'q. Shunchaki qarash esimdan chiqibdi. Kostyum nega kerak unda? Xodimlar bilan bir xil bo'lish uchun. Nima yoqmayaptimi? Senga juda yarashibdi, lekin faqat katta boshliqlargina bo'yinbog' taqadi. Yo'q-e? Balki uni yechib tashlarsan. Istamayman. Men rahbar bo'laman. Lekin nega aynan boshliq bo'lmoqchisan? Seriallarda barcha direktorlar chiroyli va badavlat. U bilan qo'l ushlashib yurdingizmi? Hali qo'l ushlashmaganmiz. Qo'l ushlashmagansiz, lekin boshqa ish qilganmisizlar? Uni nimasini ushladingiz unda?